Assalamu alaikum. Yaxşı mısın namunə? Yaxşı olsun. Tak, isan o namunə 1988-ci ildə Panjikent rayonu Sarazın qışlağı. Doğru mu? Doğru. Tacikistan Respublikası. Tak, bir yerdə şikayət var. Nə məmlə gəlirdin? Bel ayaq ağrı. Qanday ağrı? Ayağımda şu tizəmin arxasında küçük ağrı. Qo'limni ko'rsatdi. Mana bu yer og'rirdi yoki bu yer og'rirdi. Tizzaning orqasi. Tizzaning orqasi og'rirdi. To'g'rimi? Yana belimda og'riq paydo bo'lib, ish paydo bo'ldi. Yana shu ertalab turayotganingda og'rimadi. Ertalab turishimda o'tirganimda turib olishim qiynaydi. Xo'p, mana hozir qog'ozlaringni mana senga nimaga ko'rsatib beraman? Mana o'rtoqlar. Bu tomografiya qog'ozi. Bu MSKT snimkasi mana ko'rinib turibdi. Agar e'tibor bersalaring. Bu yerda yozilishi bo'yicha L4 L3 segmentida protruziya bor 4.2 mm, grija diska bor L4 L5da 5.2 mm va dong'azada SL5 S1da 4.4 mm protruziya bor. Ya'ni bitta grija, ikkita protruziya. Qancha vaqtdan beri edi shu ahvol? 3 oy, 1 oy, 3 oy oldin boshlandi, to'g'rimi? Endi o'rningizdan turib, mana yerga ko'rsating. Mana bir ikki marta o'tirib turib ko'rsatingchi, qani ahvol qanday o'zgaradi? Voy, o'tib ko'r. Qashinda, ha, bo'ldi. Turing. Yana. Nima o'zgardi? Og'riq paydo bo'lib qoldimi? Hozir. Hozir og'riq yo'q. Nima, mana hozir 10 kun vaqt o'tdi. Bugun 1-mart 2022-yil. Ketyapsiz uyga. Xudo xohlasa. Mendan shikoyatingiz yo'qmi? Yo'q. Rahmat sizga. Qilgan mehnatimdan rozimisiz? Roziman. Salomat bo'ling. Qilgan xarajatingizdan rozimisiz? Roziman. Alloh rozi bo'lsin. Uyga borgandan keyin turnikda tortilib turasiz. 3 mahal oyoqda uchida turish kerak. 3 oy 4 oy ichida hamma joyga tushib ketadi. Mana taqim orqasida og'riq, tizzaning orqasi og'riq yo'qmi? Yo'q. Demak, hamma ishlarni bitkazibman-da. To'g'rimi? To'g'ri. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling.